Bojxona qo'mitasining yuridik boshqarmasi boshlig'i boshchiligidagi ishchi guruh Qashqadaryo viloyati bojxona boshqarmasida bo'lib, mazkur tizim vakillariga yaratilgan sharoitlar bilan tanishish, faoliyat yo'nalish bo'yicha tushuntirish ishlarini amalga oshirish hamda mavjud muammo takliflarini o'rganish ishlarini olib borishdi. Uchrashuv dastlab bojxona sohasidagi yangi tizim hisoblangan masofaviy elektron deklaratsiyalash bojxona postida tashkil etildi. Ma'lumot uchun, bugungi kunda mazkur bojxona postida tadbirkorlar tomonidan yo'naltirilayotgan yuk deklaratsiyalari masofada turib elektron tarzda bojxona rasmiylashtiruvidan o'tkazib beriladi. Mas'ullar xodimlarga tashqi iqtisodiy faoliyat subyektlariga yaqindan amaliy yordam ko'rsatishlari, yaratilgan yengilliklardan samarali foydalanish, korrupsiya va boshqa qonunbuzarliklarga yo'l qo'ymaslik yuzasidan tushuntirishlar berishdi. Nasaf tashqi iqtisodiy faoliyat va Qarshi aeroporti chegara bojxona postlarida bo'lib o'tgan uchrashuvlarda ham xodimlarga sohaga oid yangi qabul qilingan qonun hujjatlar mazmun mohiyati, xususan O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'i to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonuni bilan joriy etilgan yangi tartib qoidalar haqida batafsil ma'lumotlar berildi. O'simlik yog'i va un mahsulotlarini ishlab chiqarishga mo'ljallangan ushbu korxona hozirgi kunda to'la quvvatda faoliyat yuritmoqda. Bu yerda kuniga turli o'lcham va hajmdagi 200 tonna yog' hamda 250 tonna un mahsulotlari ishlab chiqarilmoqda. MCJ'miz 2014 yilda faoliyatini boshlagan bo'lib, import eksportni yo'lga qo'yganmiz. Qozog'iston Respublikasidan bug'doy, keyin o'simlik yog'i xomashyolarini olib kelib, qo'shni Afg'oniston Respublikasiga eksport qilyapmiz. Eksport-import operatsiyalarini amalga oshirishimizda hududiy bojxona xodimlarimiz bizga to'g'ri yo'l ko'rsatib, o'zini yo'l-yo'riqlarini bizga muntazam ravishda tushuntirib, juda qulayliklar yaratib beryapti. Muloqot davomida ushbu korxona vakillari tomonidan import faoliyatiga oid o'zlarining takliflarini bildirishdi. Bu borada taklif qayd etilib, amalga oshirish yuzasidan zarur vazifalar belgilab olindi.